Voy, oppoq qiz. Yaxshimisiz? Qarama sen, qarama. Девушка, bir minutga mumkinmi? Xo'sh. Kechki soat 6 ga seansga ikkita biletim bor edi. Marhamat qilsangiz. Ye beting qursin. O, noz qilmang jondan. Bay bay bay. Yaxshi qiz. Nu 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 nu. Menda ishing bormidi? Yo'q. Yo'q. Bir nima deganday bo'lding? Hech narsa deganim yo'q. Hech narsa demadim. Qanaqa odamsiz o'zi? O'zingiz kelib burildingiz-ku. Yo'lda turasizmi? Kechirasiz bo'lmasa. Uzr. Ismingiz Josh. Nima edi? Meni bir do'stim bo'lardi. Ismi Jo'raqul edi. Sizni shunga o'xshatib... Ya. Umaralimisan? Xuddi o'zim-a? Jo'raqul o'zingmisan? Ha, Jo'raqulman. Og'ayni, yaxshimisan? Ja, o'zgarib ketibsan. Mayli, biroz vaqtim bor. Yur, shahar aylantiray. Mayli. Xo'sh og'ayni, ishlar qalay? Hali o'qiyapsanmi? O'qiyotgandim. Tashadim. Endi boshqa institutga kirsammi degan o'yam yo'q emas. Masalan, shoirlikkami, teatralniygami? O, senda haligi qobiliyatdan bormi? O, talant to'la yotibdi. Masalan, vechirlarda ashulani qiyaveraman. Qani endi gitara bo'lsa? Mambo. Pali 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 pa. Nima? Sen buni tushunmaysan. Kiyiming kumayli, isming ham o'zgarib ketibdimi? Jorjmi? Morjmi? Jorj. Shunday degan. Qishloqqa boray demaysan. 3-4 yil bo'lib qolgandir. Rost mana 4 yil bo'ldi. Qalay? Biz mana shu yuribdimi? Yuribdilar. Lekin bir borib ko'rish kerak. Keksalar ham g'animat. Ha. O'zing hali ham qishloqdamisan? Mol boqib yuribsanmi? Ha, yuribman. Men qara. Zerikmaysanmi? Yo'q, hozircha zerikkanim yo'q. Ibrat farzandlaridan bir nechta til o'rgandim, sertifikat ham oldim. O'zing nima qilyapsan? Kechki seansga ikkita biletim bor edi. Senga nasib qilgan ekan. Yur, olib. Rahmat, keyingi safar. O'zi shoshib turibman. Ha, borasan-da o'sha qishlog'ingga? Yo'q, bu safar qishloqqa emas, Londonga. Ta'lim sayohatiga. Ibrat farzandlaridan bepul yo'llanma yutib oldim. No, поздравляем. Bilasanmi og'ayni, ana u yerda sirk ochilgan. Iloji bo'lsa bir kirib, o'rgatilgan jorishlarni tomosha qilsang. Xayr og'ayni. Nima? Nima dedi? O'rgatilgan Jorj dedimi? Jorj bilan Morjni farqiga bormaydi-ya. Qishlaqi. Drevnya!